Nima deding, boshini aytgin. Shpagatimni ochib bering. O'zing xohlayapsan? Ha? Nima uchun oching shpagating? Nima uchun ochmoqchisan shpagat? Ocholmayaptim-da o'tin. Ozgina qiynalasan men ochsam. Ochib bering. Chidaysanmi? Yig'lamaysanmi? Ozgina qoldi endi, chida. Maytingga nima qildi? Ye. Ye. Yo'q, ustoz, yo'q. Az var, ozgina. Yo'q. Nafas ol. Ay. Ay. Nafas ol. Ay. Yo'q, chidolmayman. Chida bola, bu hayot shunaqa qiyin. Bu hayot sinovi hali shunaqa qiyin. Ko'tar gavdangni. Bo'ldi. Bo'ldi. Cho'zil. Hayotimda birorta xato. O'zi keldi, mana o'zi oching dedi, chidadi oxirigacha. Men aybdor emasman. Har xil kommentariy yozavermanglar. O'zi kelgan, videolari bor. To'g'rimi? O'zing keldingmi? Mana чёткий mana. Идеальный shpagat. O'z xohishi bilan deydi. Shpagat xizmatlari. Fayziddin, qalaysan? Yaxshi. Yaxshimisan? Og'riq qolmaydimi? Ha, yaxshi. Mana идеальный bo'ldi shpagating, uka. O'zing kelding-ku, to'g'rimi? Ana endi shpagating bor, yo'qotib qo'yma, xo'pmi? Nima deysan? Rahmat deyman. Senga ham rahmat, uka. Beshsho, sendaqa shogirdlarim borligidan faxrlanaman. Zo'r bo'lasan.